Fish and Breadning mobil ilovasi borligi haqida bilarmidingiz? Bugun sizlarga uni qanday yuklab olish va qanday buyurtma berishni o'rgataman. Kuzatib turing. Birinchi qadamni ilovani yuklab olishdan boshlasak. App Store va Play Marketga kirib, ilovani yuklashni boshlaymiz. Ikkinchi qadam esa ilovaga kirib, ro'yxatdan o'tib olamiz. Vaziyatimizga qarab, yetkazib berish yoki olib ketish tugmasini bosamiz. Men olib ketishni tanladim. O'zimizga eng yaqin bo'lgan filialni tanlab, taomni qidirishni boshladim. Men uchun Club sendvich tovuqli va bu bilan juda ham zo'r chiqishadigan muzdekkina ice tea'miz. 0.4. Xo'p, zakazlarni tanlab bo'lgach, tavachchaga kirib, keyingisini bosamiz va to'lovni naqd pulga qo'yib, buyurtma berishni bosamiz. Buyurtmamiz qabul bo'ldi, endi kutib tursak bo'ldi. Ya, buyurtmamiz tayyor bo'libdi. Restoranga yo'l olamiz. Restoranga tashrif buyurib, ilovada ko'rsatilgan ID'ni ko'rsatamiz. Zakazni olib bo'lgach, pulini to'laymiz. Rahmat kattakon. Ilovani qanday ishlashini ko'rsatdim. Ilovani ishlash oson bo'lsa, siz ham urinib ko'ring. Agar ilovani oldindan ishlatib kelayotgan mijozlarimiz bo'lsa, ilova haqida 1 dan 10 gacha baholab keting. Sizlarni kutamiz. Sizlar bilan Umar Omonov Fish and Bread jamoasi.